17 noyabr 2017 yil biz Moskva shahar universiteti binosidamiz. Bu yerda Xayil o'tkazuvdan konferensiya o'tyapti. Bugun 5-chi konferensiya. Mana o'sha rasmiy nomi hozir qog'ozga qarasak, endi ruschasini aytaman, endi perevodsiz. 5-ta международная практическая конференция. Nomi nazvaniye Единство в различиях 2025 год. Взгляд из будущего degan programma ekan. Bu yerda hozir plenar zasedaniya majlis bo'lib o'tdi. Moskva shahrini departament rahbari so'zga chiqdi, FMS rahbari chiqdi, institutlarning rektor direktorlari rahbari chiqdi, FCOM statistika bo'limlari sotsiologlar so'zga chiqdi. Ajoyib raqamlar chiqdi. Ba'zi raqamlar hozir chiqmaydi, topmagan, shu yerda o'zim yozib oldim. Mana migratsiya xizmatini vakili polkovnik so'zga chiqqani, mana aytyapti. Moskva shahrida noqonuniy yurganlar patent olmasdan shundan shahar 20 milliard rubl yutqizyapti ekan. Ular patent olmagani uchun. Ammo baribir shu odamlar shu yerda oziq-ovqat olib magazindan oziq-ovqat sotilgandan keyin magazin dollarga nalog to'laydi, soliq to'laydi yoki bular avtobus metrolarda yursa ular bilet oladi, undan transport tashkilotlar dollarga soliq to'laydi va hakazo bo'lib kosvenniy naloglar bilan bular nelegallar ham mana raqamini aytdi 200 milliard rubl byudjetga foyda keltiradi ekan 20 milliard rubl ubitka bo'lyapti 10 barobar 200 milliard baribir byudjetga 10 barobar foyda bo'lyapti noqonuniy yurgan bo'lsa ham любой случае bu baribir davlat ubitka qilmaydi ekan 10 barobar har bitta odamdan foyda ko'radi noqonuniy bo'lsa ham agar u odam yana patent olsa pul to'lay bo'lsa вообще juda katta foyda bo'lyapti shaharda mana hozir yana bitta raqamni yozib oldim mana shu bu yilni o'zida Moskva shahar migratsiya markazi orqali Moskva shahrida byudjetga tushgan to'lovlar bo'pti 12 milliard 650 million rubl bo'pti bu judayam katta raqam o'z vaqtida bultura buyilam aytgan Moskva shahar hokimi Sobyanin shu byudjetga tushayotgan pul migratsion markaz orqali patent orqali Moskvada neftinoy kompaniyalardan ham ko'proq soliq orqali tushayotgan pul ekanmish aytaman shu men hayron bo'lyapman mana shunaqa kosmik katta miqdorda pullarni keltiryapti ekan bu bechora mehnat muhojirlar shu ozgina shu puldan 1%, 0.5%, undan ham ozmi shu mehnat muhojirlarga shahar byudjetidan pul ajratsa bo'ladi. Hech bo'lmasa mana shu yerda nobud bo'lgan ishni ustidan yiqilib o'lib ketgan yoki bitta banditlarni orqasidan pichoq yeb o'lib ketgan yoki kasal bo'lib o'lib qolganlarni bechoralarni shu o'ligini jo'natishga shu byudjetdan pul ajratsa ammo yaxshi bo'ladi shuncha pul olib chiqib. Bechora qarindoshlari mana ko'n og'a menga unisi telefon qiladi qanaqa qilsak mana 70 ming rubl kerak ekan shu bitta o'likni Moskvadan olib ketishga u ham 70 ming agar u o'lik ekspertizada ko'p nima bo'lmagan bo'lsa anchalik turib qolgan bo'lsa 2-3 hafta va undan ko'p unda uni balzamirovniy qilishga to'g'ri keladi balzamirovniyga yana bir 50 ming 40 ming 60 ming qo'shimcha pul oladi unda u 120 ming 130 ming rubl bo'lib ketadi agar shuni qilmasa aviakompaniya nima qilmaydi olmaydi sanitarniy normalar bor ekan endi o'lik haligi ko'p turmagan bo'lsa unda o'sha 70 mingni 65 68 ming har xil kompaniyalar har xil narsa olib hech bo'lmasa shahar byudjeti shu puldan o'liklarga ketkizsa ozgina ammo shu ozgina bo'lsa insofli bo'ladi hammasini besh panjani og'ziga tiqib olmasdan bu bechoralarni shillayotgani buni urush paytida nima deydi haligi o'rganlarni nimalarni svoshni narsasini olib olganlarda marodyorstvo marodyor dedi shuncha pulni olib turib yana shu o'likka ham besh o'n so'm kapaniga haligi olib ketishgan nima bermasa bu Moskva shahrini hokimiyati bu marodyorstvo qilgani bilan teng desa bo'ladi deb men o'zim лично shunaqa deb hisoblayman